Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men, kamina, har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Navbatdagi tungi fon xizmatimizni Andijonda, xudo xolasa, mana bunaqa go'zal holatda xonadonimizni yakuniga yetkazib bermoqdamiz. Xonadonimiz haqiqatda o'ta ham go'zal holatda chiqdi. Sababi ichkariga ham, ko'chaga ham o'ta go'zal fasonimiz bo'lgan. Ikki etajlik, ikkinchi etajida pianinolar bilan bo'lgan. Ko'cha tomonimizga ham choksiz tarnov, ichkari tomonimizga ham choksiz tarnovlari bilan birgalikda qilib berilmoqda. Agar sizga ham tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'laveradi, qadrdonlar. Xonadonimiz atigi 1600 dollarga qilib berildi. Xo'p, tarnovlarimizni narxini eslatib o'tib ketamiz. 1 metrini 70 ming so'mdan qo'yib berilmoqda. Tunikafonlarimiz 135 ming, 140 ming so'mdan qilib berilmoqda. Kosmoslarimiz esa 100 dollardan 250 dollargacha katta kichikligiga qarab qilib berilmoqda. Do'stlar, eslatib o'tamiz. Hozircha vodiy bo'ylab ishlayotgan edik. Endi Samarqand, Sirdaryo, Jizzaxda ham xizmat faoliyatlarimizni olib bormoqdamiz. Shu joylardan bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, kelishib qolsak, navbatdagi tunikafon qiladigan xonadonlarimiz aynan sizlarda xonadoninglar bo'lishi mumkin. Do'stlar, agar xizmatlarimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol kommentariyada o'zinglarning fikringlarni qoldirib ketsanglar bo'ladi. 1600 dollarga xonadonimiz arziydimi yoki yo'q? Sizlarning fikringlar biz uchun juda ham muhim. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.